Assalomu alaykum, BBC barnomasi huzuringizda. BBC yangiliklarini bugun men Gulsevar Zamon taqdim etaman. Muzeyimdan qayta masjidga aylantirilgan Ayo Sofiyada 86 yildan so'ng ilk bor juma namozi o'qildi. Afg'onistonning ko'zdan yiroq qolayotgan qishloqlari. Qishloq odamlariga ko'ra, u yerlarga pandemiya xabari ham uzuq-yuluq bormoqda. Afg'onistonga qurilar kelib ketdi, biz ishlamiz vaqt. Jihonda qurilar bor deydi. Xususan biz tag'i bir shardimning to'ziminimiz. Qadim o'tmish farovon kelajakni ta'minlay oladimi? Misr sayyohlik sohasi pandemiya tufayli inqiroz ichida. Istanbuldagi muzeyimdan yana qayta masjidga aylantirilgan Ayo Sofiyada 86 yildan so'ng ilk juma namozi ado etilgan. Namozda jamhur rais Rajab Toyib Erdo'g'on va boshqa rasmiylar qatnashgan. Ayo Sofiyani masjidga aylantirish qarori dunyo bo'ylab diniy va siyosiy rahbarlar tomonidan qattiq tanqid qilingandi. Ayo Sofiyada ibodat qiladigan kun ham keldi. 80 yildan ortiq davr mobaynida ilk bor juma namozi o'qiladigan kun. Istanbul ko'rki, tarixiy obidalarning marvaridi bo'lgan Ayo Sofiya tashqarisiga odamlar yig'ilmoqda. Yuzlarda niqob, joy namozlar ham ijtimoiy masofa saqlangan holda to'shalgan. Ichkarida esa Turkiya jumhur raisi Rajab Toyib Erdo'g'on yuzlab namozxonlar qatoridan joy oldi. Ular orasida boshqa mamlakatlar mehmonlari ham bor. Erdo'g'on bu kunni kutgan edi. Avvalroq Ayo Sofiyani aylanib chiqqandi. It's better we believe. Bu yerni muzey emas, balki masjid sifatida ishlatilishi yaxshiroqdir, chunki qariyb 1000 yil Ayo Sofiya masjid bo'lib kelgan. Istanbulning Ayo Sofiyasi 537 yilda kaliso sifatida barpo etilgan. Keyin 1000 yilcha masjid bo'ldi. Usmoniylar qudratining yuragiga aylandi. Bundan 90 yilcha avval Turkiyaning dunyoviy tuzumi ramzi o'laroq muzeyimga aylantirildi. Ayo Sofiyani masjidga aylantirish harakatlari tanqid qilindi. Nasroniy rahbarlar Ayo Sofiyani faqat musulmonlar ixtiyoriga berib qo'yish dinlar o'rtasiga rahna soladi deyishdi. Vatikanda Rum popi ham afsusini yashirmadi. Il mare mi porta un po' lontano. Men Istanbul uchun duodaman. Ay Istanbul. Penso Santa Sofia. Ayo Sofiya haqida o'ylasam dilim og'riydi. Molto addolorato. Nasroniylarning naqsh va rasmlari ibodat payti berkitiladi. Ibodatdan tashqari paytlar ular ziyoratchilar uchun ochiq turadi. Bir narsa o'zgarmaydi. Bu Ayo Sofiyaning mashhur Gli ismli mushugi va uning do'stlari. Ular masjidda qoladi. Saltanatlarning paydo bo'lishi va qulashiga guvoh Istanbul Ayo Sofiyasi uchun yangi davr boshlanmoqda. Uzoq yillik urushlar Afg'onistondagi hayotning har sohasiga jiddiy shikast yetkazgan. Bugungi koronavirus tarqalishi bilan bog'liq vaziyat esa iqtisodiy va ijtimoiy muammolarni yanada yaqqolroq yuzaga chiqarmoqda. Samangon viloyatining ba'zi chekka hududlarida toza ichimlik suvi topish ham muammo. Sog'liqni saqlash tizimi esa abgor, mardumga mavjud pandemiya borasida yetarli ma'lumot ham yetkazilmagan. Fazil Ahmad Yolg'uz Samangon qishloqlaridan biridagi hayotga nazar tashlaydi. Tubabnaur qishloq aholisining hozirda asosiy muammosi suv tanqisligidir. O'smir bolalarning ko'p vaqti qishloqdan tashqarida bo'lgan quduqdan suv olib kelish bilan o'tadi. Samangon markazi Oybek shahridan qarib 40 chaqirim uzoqlikda joylashgan bu hududlarda kundalik hayot uchun muhim bo'lgan asosiy ehtiyojlar o'ta cheklangan. Biz martdan sof suv uchun ko'p pasmandamiz, ko'p kiyinmiz. Har jor, har chaqirdan qanda qozganmiz. U jil yaxshi kelsa, bir javungarchilik kelsa, vaqt shu mikrob bir chatal chutalda soladi, boshqa bizning choramiz yo'q, majbur shundan istifoda qilamiz. Marizlik ya farzi masal chiziki mayda bacha katta marizlik nedan topiladi? Lukka bilada mikrofdan topiladi. Lukka mikrof.
iqtisodimiz hech yo'qki, farz masalan bir choy yoqmoq qolsa, biz mardman bir g'arib mardimiz, kandani besh nafar to'rt nafar printer bir kanda qozonmiz, ularga suv tushsa juda yaxshi kelsa bir mikrof, ana shunaqa ham hisob ustidanamiz, ko'p biz pasmandamiz, ko'p darbadarmiz. Qishloq ayollari ham ta'bir joiz mahalliy iqtisodni yuritishga katta hissa qo'shib kelmoqdalar. Ammo kamera o'ngida bu haqda gapirishdan o'zlarini olib qochadilar. Mardimchi bir cho'ponkar mardimmiz, ha? Cho'ponlarimiz qo'yni bog'ib ketadi, pas olib keladi qo'tanga. Mardanlar bu qo'ylarni belaydi. Siyasarlar bu qo'ylarni savadi, pishiradi. Pishirgandan so'ng hammini qotib qilamiz, hammini qurut qilamiz. Hammini jo'v qilamiz, shuncha zamatni, shuncha xizmati bor bu mollarni. Chorvachilar suv zaxiralari tugaguncha yaylovda qolishadi. Va ular har yil bahor kelishi bilan qishloqlardan chiqib bu yerga ko'chib kelishadi. Xorijda ta'sil olgan Ayniddin Murodi ushbu mintaqaga safar qilib, aholi hayotini yaqindan o'rganishga harakat qilgan. Unga ko'ra, mahalliy aholi joriy pandemik sharoitida tashqi dunyodan uzilib qolgandek yashamoqda. Buradagi insonlar voqean korona masalasi bunlari kunlik hayotlariga hech bir zarar keltirgani yo'qlar. Hammalari o'z ishlariga, kunlik hayotlariga masrufdir. Buni ham sababi bu qaryada yashayotgan insonlari koronaning borasiga jiddiy bir ma'lumotlari yo'qdir. Onlar ham tanosh ruvayat ko'chak shaharlardan ularga kelgan. Hatto ba'zilarini bog'lari yo'qki, koronada bir marizlik bormi yo yo'qmi? Bu yerda imkoniyat, barq, bu gaplar, turizmlar yo'q. Social media barq bo'lmasdan sabab istifoda qilinmaydilar. Afg'onistonga kurlar kelibdi deb biz eshitamiz vaqt. Jahonda kurlar bor deydi. Xususan biz tag'i bir shorzimining to'zimimiz. Biz mardim bilmizki kurlarni Mardim qori bor, dunyosida ketib boraytir, mardim birodar jamon bir kampish betob bo'ladi, birodar jamon deb sizmi, kallavuru bo'ladi. Past taqbir 2 kun bir kun jota jotmay turka boraytir, qori bor, dunyosiga mardim mashg'ul ketib boraytir. Ayniddin Murodi mahalliy bolalarning ta'lim olish imkonlarini ham o'rgangan. Xeyli muhim masala edi, bo'ldi insonlar bilan gaplashib ko'rdim, ma'rif masalasi edi. Onlardan so'radim, ayo kurno ma'rif ka bo'ldi, bularni avlodlarini o'qishlariga ayo zarar keltirganmi? Bunlar aytishicha, bunlar aytdiki, kurnodan hamdan bularda munazzam bir maktab va yo ma'riflari yo'q edi. Bular taqriban 3-4 ming uy bir qariyaga yashaydilar va hamjavor qariyalari ham bor, ularga ham o'shanday bir maktabda bir nima kelgan, davlat tarafidan bir ta'mir ham yo'q, xayma shaklga. Va ularni aytishicha 2 tana yo 3 tana muallimlari ham bor ekan, shahardan kelgan va ular ham bir necha vaqt turib past ketganlar. Kundalik hayotni davom ettirish uchun esa bu yerda hamma ishlashga majbur, hatto keksalar. Pasmonmiz. Bir oy saraton, asad, simla, arpa, bug'doy bor. Buni o'radi. O'lam shut qilmaydi, lalim shu yil yo'q. Asan 3 oydan so'ng bu 12 oyning 9 oy degasi bu g'arib qasalni ish qilsin. Bu yilgi qurg'oqchilik qishloq aholisi hayotiga yanada mushkillar keltirishi mumkin. Fazil Ahmad Yalxus, BBC Kobul. Pandemiya vaziyatida sizning ahvolingiz qanday? O'z hikoyalaringizni BBC O'zbekning Facebook sahifasiga yo'llang. Barnomalarimizni YouTube'dagi kanalimiz orqali ham to'liq shaklda tomosha qila olasiz. Internet va ijtimoiy sahifalarda bizni BBC O'zbek Afg'oniston deya qidiring. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilyapsiz, kunning boshqa xabarlari. Tahorning Rustoq tumanida ro'y bergan yong'inda 40 dan ortiq do'kon kuyib kul bo'lgan. Hodisa o'tgan kecha Rustoq shahridagi ustachilik rastasida ro'y bergan. Mintaqada o't o'chirish xizmati faoliyat qilmasligi aytiladi. Yong'in sabablari noma'lum qolmoqda. Yangi Zelandiya kurd Iron yozuvchisi Behruz Buchaniga boshpana bergan. U bu mamlakatga 8 oy oldin kelgandi. Buchani Ironni 2013-yilda ta'ziqlardan qochib tark etgan. Ammo u tushgan kema Avstraliya harbiylari tomonidan ushlanishi ortidan 6 yil jamloqda qolgandi. Buchani jamloqdagi hayotini kitob qilgan va
کتابنی مخفی بر شکلده تلفونگه یازب یورگن. چین و امریکا ارتسدگی مناسبتلر ترنگلش شاردن پیکین چنگدودگی امریکا کانسولگینی یاپشنی بیورگن. حکومتگه گوره بو تیخسته چین کانسولگینی یاپلشگی جوابی عملدر. ترامپ ماموریتی کانسولی خادملرنی جاسوسلیکده و معلوماتلرنی اغرلشده ایبلگن. ایران یولوچو ایچاقه امریکا جنگوار ایچاقه بلن احتمالی توخنشو آلدن آلش چون قوقستن پسلش نتیجه است بر نیچه کشه جراحت لنگن. امریکا حربی لریسه ایچاق سوری آسمانه ده خفصز مسافه ده بولگن نرغولش مخته. ایچاقتن آلنگن ویدیو ده یولوچیلر اکسیجن نقابلر و قطقرو کمزلچلر ده کورنشگن. اکی یولوچه شفاخانه ده دوالنشگه احتیاج بارلگه ایتلده. مصر پاندمی تفایلی یاپلگن قدیمی آبدالر جملدن دنیای معلوم و مشهور احراملرن هم قیت آچگن. اما خلقرا پروازلرسز سیاهلیک ساحسه فلج لنگن چه قال مخته. بو ایسه اینن منشو قدیمی خزینلرن کسکس قلش آرتدن کلدگن در آمد که قرم مصر اقتصادو چون حلاکت دیگنه در. مصر دگی قدم احراملرن تزل مختلر. 100 yillardan beri bu tarixiy obidalar ko'plab sayyohlarni o'ziga jalb etib kelardi. Ammo koronavirus Misr turizm sohasini o'ldirdi. Ashraf hozirda oilasini boqolmay qolgan. 3 tuyasidan faqat bittasini qoldirib, ikkitasini sotishga majbur bo'ldi. Hammaga qiyin bo'layapti. Mening hech pulim qolmadi. Har bir tuya uchun آزوکا کنگ $6 تورده. قدم احراملرن حاضرده قیت آچ مقتلر. اما آنده سانده محلی آدملردن تشقره اولرن کورگنه دیرلی هیچکم کلمه یبده. مملکت سیاهلیک ساحسی یللر که دوام اتگن ناقراغلیکلردن سون اینده اوزگه کلمخته ایده. سیاهلرگه رحنمالیک قلب کلگن شاهنده اوز اشنه جده یخشی کورارده. پاندمی باشلنگنندن بیره مینگلب بیورتمالار بیکار قلنده. پروازلار مهمان خانالار هم بیکار قلنده. سیاهلیک شرکت خادملار هممز ایشمزن یقادیک. تاکسی هایدوچلار، رستورانتلار همانین بزنس تشب گیده. توریزم وزیر ساخنه قیت جانلنتر مقچه. تازالیک و خفزلیک چارالار کورلیاتگنن نمایش قلمقته. خارجلیکلر qayerlarga kelib dam olishlari mumkinligini targ'ib etmoqda. Biz oyiga $1 milliard yo'qotayapmiz. Kelgusi oylar va haftalar mobaynida ham moddiy yo'qotishlar davom etishini taxmin qilmoqdamiz. Sayyohlikni qayta jonlantirish vaqt talab qiladi. Ammo Misr o'zining boy tarixiy merosi jozibasidan umidini uzgani yo'q. Hozircha esa tillo rangli mosklar kimningdir e'tiborini tortishiga umid qilinmoqda. BBC'de endi sport yangiligi. Bugun Tokyoda 2020-yil Olimpiya o'yinlari ochilishi rejalangandi. Ammo bu tadbir koronavirus tarqalishi ortidan bir yilga kechiktirilgan. Boshqa tarafdan ishtiyoq ham so'ngan, ko'plar endi bunday tantanalar tashkil qilinishiga shubha ham qilishadi. Yapon chegaralari aksar xorijliklar uchun yopiq qolmoqda. Ko'plab yaponliklar chegaraning qayta ochilishini ko'rishga shoshilmayapti deyish mumkin. Va nihoyat, Singapurdagi qushlar parkida 100 dan ortiq palaponlar tuxumdan chiqqan. Ular orasida juda noyob qizil bo'yinli, ko'k ko'zli va oq tutilar jo'jalari ham bor. Bular yo'qolib ketish xavfi ostida bo'lgan yovvoyi o'rmonlar va hayvonot bog'larida kamdan-kam uchraydigan qush turlaridir. Hozirda tutkalar yangi dunyoga moslashayotganlari yelkalarini yelkaga qo'yib bir-birlariga dastak bo'layotganlarini ko'rish mumkin. Park mutasaddilari ushbu qushchalarni bor yo'g'i 200 tasi qolganini aytishadi. Bugunga ana shular, kelgusi barnomamizga qadar xayr omon bo'ling.